kun xabari. Yangiariq tumanidagi 37-son ixtisoslashtirilgan maktabda Muhammad Rizo Ojoxiy tavalludining 210 yilligiga bag'ishlab Ojoxiyni Lutf ila Qilg'ul Aziz deb nomlangan kecha bo'lib o'tdi. 1809 yil 17 dekabrda Xiva yaqinidagi Quyot qishlog'ida Erniyozbek Mirob oilasida tavallud topgan. Ojoxiy taxallusi ojoq, zirak, xabardor degan ma'nolarni bildiradi. Kechani ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari hamda 9-sinf rahbari uyushtirdilar. Xorazm elining faxri, buyuk shoir, tarixnavis tarjimon, davlat va jamoat arbobi, mustazod kashfiyotchisi, musoviyat tarafayn she'r ijodkori Muhammad Rizo Erniyozbek o'g'li Ojoxiy tavalludining 210 yilligi respublikamizning turli jabhalarida o'tkazilayotgan bir paytda Yangiariq tumanidagi 37-son ixtisoslashtirilgan maktabda ham ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Tokchada yotgan kitoblar odam milliy sharfi bu Pahlavon Mahmud so'zini yod oldim. Mashruq-u mag'rub, mashruq-u mag'ribda mashhur o'lchaning farzandiman. Tadbirda 9-sinfning a'lochi va bilimga chanqoq o'quvchilari o'zlarining ogohiy ijodi bo'yicha chuqur bilimga ega ekanliklarini namoyish etdilar. Qatlim uchun nas keltirur, nun iltibon soat ustina. Qilg'il tomosha qomati zebosi birla orasin. Gar ko'rmasang gul bo'lganin, payvand shamshod ustina. Ushbu tadbir Ojoxiyning she'rlari, g'azallari, mustazodlari hamda shoirga bag'ishlangan she'rlar bilan chiroyli tarzda o'tdi. Ayniqsa Ojoxiy hayoti va ijodiga bag'ishlangan sahna ko'rinishi barchaga ko'tarinki ruh bag'ishladi. Kelajakda bu yoshlarimizdan buyuk ota-bobolarimiz izidan borib, vatanga munosib farzandlar yetishib chiqadi deb ishonch bildiramiz. Kun xabari.